Assalomu alaykum. Mana Nexus 2 sotilar ekan, rangi oq, yili 2016-yil, 1.6 motor, gidravlikasi bor, konditsioner yo'q. Benzinda yurgan, 27 ming kilometr yurgan probega, 75 million deyapti. Rangi oq, kraskalari toza. Shuna salondan chiqqan, chiqancha yurmagan. Balonlari yangi, mana Green Max balon qo'yilgan ekan 4 ta. Kalpaklari bilan aylantirib ko'rsataman sizlarga. Hop. Benzinda hiç qanaqa gaz o'rnatilmagan. Saloni prostoy. Chiqol taqilmagan, rezina qo'yilmagan. 75 deyap savdo bo'lgan hali. Pul qancha? Hop, faqat naqd sotiladi. Savdo rasmiylar kelishtirib beradi, lekin kelishaverasizlar, hozir telefon nomerini aytamiz. Telefon nomeringizni ayting, tog'a. 90lik 521 22.08 27 ming kilometr yurgan 2016-yil toza yangi mashina. Yollashasizlar telefon. Mashina qidirayotganlarga zo'r variant bor ekan. 98-yil Nexia 1 sonus trambler gidravlika bor. Metan nechtalik? 65-talik. 65-talik metani bor. Mashina polni kraska bo'lgan. 37 million deyilyapti. Shoshilinglar, lekin ketib qolish mumkin. 31 million qilgan bermapti. Balonlari yaxshi turibdi. Polni kraska bo'lgan aslida, lekin ustani olib ko'rsatasizlar. Salon super, chiqol taqilgan ekan, rezinlari bor, Lacetti bar qo'yilgan. Qolgan joylari radnoy, 285 ming kilometr yozilgan turibdi. Xo'sh. Radnoy mashina ekan. 31 ga berilmagan, 37 deyilyapti. Telefon nomerini ayting. 97lik 352 88 66 faqat naqdga sotiladi. Mana yana bitta Nexia 2 bor ekan, rangi oq, yili 2010-yil. Motor Sonus gibrid motor. Gidravlika konditsioneri yo'q. Metan nechtalik ekan? 100talik metan o'rnatilgan. 55 million deyapti. Mana balonlari yangi turibdi ekan. Aylantirib ko'ramiz. Bitta eshigida petnosi bor ekan. Qolgan joyi butun deyapti. 47 million savdo bo'lgan, berilmagan. Mana metani 100talik tillarni ko'ramiz. Erini ko'rayapti chiqam. Sovuq bo'ldi. Qo'lni qotirib tashlaydi. Mana shunaqa. Chiqmasin ekan. Chiqol taqilgan ekan salon prostoy, rezinlari bor. Oldini ko'rsak 5 sumka qilingan va Lacetti rul, Malibu richak, Lacetti bar qo'yilgan. Xo'sh, probegini ham ko'ramiz. 152 ming kilometr yurgan probegi. Mana video registratorlari bor. Aka, telefon nomeringizni aytasizmi? 99lik 377 72 77 2 72 72 2 72. Qani? Nexia 1 sotilar ekan, 60 million deyilyapti. Polni radnoy mashina, kraskalari ham toza, yili 2008-yil, sonus trambler, propan o'rnatilgan ekan. Prostoy. Konditsioner gidravlikalari yo'q. Kraskasiga javob Green Max balon qo'yilgan 4 ta. Holati yaxshi balonlardi. Kraska butun. Xo'p, mana propani taglarini ham ko'rishingiz mumkin. Yaxshi haydalgan ekan, bir qo'l. 60 degan bilan 60 ga bermaydi, kelishtirib beradi. Aytilishiga qimmat turadi. Salon prostoy. Probegi necha ekan? 91 ming. 91 ming halol probegi. Ha, halol. 91 ming kilometr yurgan. Qirt prostoylik. Ko'rdim, ko'rdim.
Giralı kemez gördü bak ya. Bunu variantam sıfırladın mı? Altmış. Yok. Fakat nakit ki. Saudi'yi böldürme mi? Birmege nakit. 50-50 birge bağlı. 50 birge vermediniz ha? Yok. Böldü böldü. Telefon numaraydın? 90'lik. 90'lik? 518. 518. 30. 16. 16. Bana yine toza maşın var iken, uyum paçka turgan iken, expert variant. Yeli 2016 yıl. 1.6 motor, hidrolik kondisyonerleri var. Metan ne istedik? Metan yok ha? Yok. Var iken. Var, metan var. Ne istedik? Var mı? Böyle görüyoruz. Akümünatörler hemen çok yenge. Balonlar hem 4'te balon yenge tuttu. Klasik asıge cevap. Çıkanakı petnolar hem hiç nesası yok. Yenge maşindeki ama video registratörler var. Şu suitörler var orkada. Öylegen. Salon görüyoruz. Salon süper. Rezinler var. Toplanı. Kuramız Lacetti bar örnatılgan. Audio sistemi özünüki. Radnoy. Hop 70.000 yürgen kilometre probek. Magic arı var. Video registratorlar koyulgan. Beşimge kılıngan mı yok? Beşimge kılıma gene? Beşimge. Bir bagaj daşı var yine. Ortanı görelim. 76 milyon değil yaptı. Metanı, yüzdalık, orkaları, çöp tuttum o şuna. Körün tursun ama yakışık. Körün olur ki. Bakın nasıl böyle. Buna variant kısa böyle adım, ben fakat nakit mi? Nakit ki ya. Telefon numarı da etin. Ana. Piyanır. Donus. Nexia 1 rangi hamilyon svet, yil 2006 yil, motor qilingan lekin 1.6. Kondisioner, gidravlikalari bor, metan o'rnatilgan. Xo'sh. O'shina balonlari yangi qo'yilgan. Hamilyon svet, orqa kriloda kraskasi bor ekan. Mana shu yerda bo'lsa kerak edi. Sal boshqacha o'p turibdi. Hamilyon da bu svet, hamilyon bo'lgani uchun har joydan har xil ko'rinadi. Hali yuvilmagan, yuvilsa ham boshqa chiqib qolsa kerak. Saloni super, chiqolta qilgan. Shu orqadan olaveray, yaxshi ko'rinar ekan. Xo'p, 591 000 km yurgan probega. Audio sistema almashtirilgan, Kenwood magnitofon qo'yilgan. Lacetti bar qo'yilgan. Yana nimasi bor? Mejigar pulti bor ekan. Bugün joy radno mashina man luk qo'yilgan ekan. Buni ko'rmayapman mana. Ok, 55 million deyilyapti. Savdolashasizlar, kelishtirib beradi, faqat naqdga ekan. Bu motor 1.6 motor qilinganmi? 1.5. 1.5 motor qilingan-a? Motor qilinmaydi, moyilmaydi. Bunisi 0 ekan-da, probek. Telefon nomerini ayting. 97'lik 841 93.01 Nexia 1 satılar iken holati zo'r, yil 2004 yıl, son strambler hidravlikasi bor. Benzinde mi maşın? Benzinde yürüptü. Hop, kraskası yan bitti, eşi gidip etnası bor iken kodunca oyu bütün balonlar yan yangi tuttu. Nargi tomonda eshigida petnosi bor ekan. Qolgan joylari kraska qilinmagan, urilmagan mashina ekan. Qancha? 184 000 km yurgan probega. Aka savdo ham bo'ldimi? Savdo. Nech pul bo'lsa berib yuborasiz, aka? Beramiz. Variant ham bo'larmi, naqd faqat? Naqdga. Yo, bitta naqd ayting. 50 dan oshsa beramiz. 50 dan oshsa berib yuborasiz. Bo'ldi. Demak, 50 ga ham beramiz. Mana saloni super ekan, chiqolta qilgan. Mana orqalari Lacetti bar qo'yilgan. Audio sistema almashtirilgan. Qanaqaligini bilmadim, lekin tuyim bor ekan. Mana shunaqa mashina.
Nexia 1. Sana eşikler legerofka kılış gerek. Hop. 2004 yıl rengi ok Nexia 1. Telefon rakamı 91'lik 910-61-45. Yine bitersi 99'lik 506-48-82 numaraları. Telefon kılış gerekli şevresler. Nexia 1 satılırken yıl 2005 yıl yıllık 5 milyon değil yaptı. Sonu sıran bilir. Kansiyonel gidirarlıkları var. Metan iştahlık? İştahlık. İştahlık. Temir ha? Temir metanı var. Kraska fitnoları var iken. Balon alantı örtücü. Hoş. Elantırıp görmemiz. Strashni udarı yok mu şuna ana? Bana temir metan. Tekrarını görmemiz. Görüler. Yıllık 5 de yaptı, hala savdı bugün yok ama orta balonları yaşadık direkt. Salonu süper. Çıkol takılgan, rezinleri bor. Salon ponlu radnoy, audio sistemi fakat yengilengen iken. 136 bin kilometre yürgen prabege. Motion holati tükülüp komagen, normal durdu. Çıkol takılgan iken. Bunu variant size bölerdim ya, nakt mı? Bakın nakt ki. Telefon numarası ayırtın. 52 defa, 97. 97'lik. 841. 841. 93.01. 93.01. Bakın, benimle salam hamasın ya. İşlerine omar hamalarıydı. Keyle Süleyman'ı sekiz sekiz. Kimler var tanışırdın? Tanışlar kub. Başkalar var, Şahboz var. Valla kub. Hamalarıydı salam, valla. Böyle. Nexia 2 bor ekan, yili 2013 yil. 1.6 motor, kondisioner gidravlikalari bor, metan o'rnatilgan. Faqat kichkina fitnolari bor, lekin butun mashina balonlari yangi turibdi. 60 million deyilyapti. Hozir aylantirib ko'ramiz. Tapotni qarasak mana metan o'rnatilgan. Zapaskalar joyida. Xo'sh. Mana. Opa. Qo'l taqilmagan. Salon super, parda bor, rezinlari bor. Xo'p. Salonni ko'radigan bo'lsak, salonga Lacetti bar qo'yilgan. Audio sistemalar o'ziniki. 148 000 km yurgan. Qolgan hamma joyi radnoy mashinani. Savdo ham bo'ldi mana. Savdo bo'lgan birinchi bozor. Bu faqat va naqdmi yo variant? Naqdga, naqdga. Va naqdga 60 million deyapti, savdolasa kelishtirib beradi. Kelishib beradi. Qaytib beradi. Telefon nomeringizni ayting. 517 93lik 517 18 88. 18 88. Xia 1 bor. Xo'p, 98-yil, soni trambler, gidravlikasi bor, kondisioneri yo'q, metan o'rnatilgan, lekin 100 talik 45 million deyilyapti, yana savdolashasizlar, kelishtirib beradi. Xo'p, menda aylantirib ko'radigan bo'lsak, mana shunaqa balonlari, yangi balon qo'yilgan ekan, radial 4 ta yangi balon qo'yilgan. Qolgan joylari radnoy turibdi. 98-yilgi mashina, saloni prostoy, chiqol taqilgan, Lacetti bar qo'yilgan. Lacetti rul qo'yilgan, 320 000 km yurgan probegi. Mana shunaqa ko'rinishda. Audio sistema Nexia 2 ni qo'yilgan. Qolgani o'zi mana shu 45 million aytilyapti, savdolashasizlar kelishtirib beradi. Buni savdo etsa ham bo'ldimi aka? Bugun yo'q ha. Telefon nomerini yana qaytaraverasiz. 93lik 221 1596. Yana bitta Nexia 2 bor ekan. Yil 2012 yil, 1.6 motor, kondisioner gidravlikalari bor, super. Metan o'rnatilgan. Umuman kraskasi yo'q, toza mashina. Bu ham 60 million deyilyapti. Balonlari yangi turibdi. Bu ham faqat naqd sotiladi mana. Metan
temir metan. Taglarini ko'ringlar. Suv bo'lgani uchun sal tashlasang bo'pti. Qolgan joyi zo'r. Xo'sh, orqa salonni ham ko'rsak. Salon super chiqol taqilgan ekan bunga. Aka, nimasini probegini ko'rib berasiz? 273 ming kilometr yurgan. Salon radnoy, pomli. Faqat naqdga sotiladi. Telefon qilib gaplashasizlar, toza mashina ekan. Metan ustalik aka. Telefon nomerini ayting. 93lik 517 1888. Mana Nexia 2 bor ekan, yil 2012-yil. 1.6 motor, kondisioner gidravlikalari bor, metan o'rnatilgan. Suyagi butun ramalari uchib turibdi. 168 ming kilometr yurgan mashina. Probegi balon holati o'rtacha. Yangi emas. Xo'p, unda ko'ramiz. Anaqa qo'yilgan. Qanotman nima deydi? Salonni qarasak. Salon super ekan, shol taqilgan ekan. Xo'p, orqadan ko'rsatamiz. Lasetti bari o'rnatilgan, pedallar ana qilingan, ma'lum richak qo'yilgan, 169 ming ekan. Probegi mana salon qolgan joyi radnoy. Bunaqa ko'rishlaring mumkin mana holati. Chiroyli turibdi. Necha yil deyapsiz aka buni? 60 million variant ham bo'ladimi? Faqat naqdga ya. Metan nechtalik? 100 talik metan o'rnatilgan. Telefon nomerini ayting. Farqi yo'q, kim bilsin, kimga telefon qilsin o'sha. Kim bilan savdo pishadi o'sha nomer kerak. 93lik 221 1596. Nexia 2 sotilar ekan, rangi oq, yili 2009-yil, soni gibrid motor, gidravlikasi bor. Metan nechtalik? 100 talik metan bor, kondisioner yo'q. Suyaklari butun bu tarafdan ham. Lekin polni kraska bo'lgan ekan mashina. Ana balonlari holati o'rtacha. Astesit qilingan deyilyapti. Kraskasi ustun. Xo'p, mana ko'rinishidan. Lekin qattiq udari yo'q ekan. Salon super. Chiqol taqish kerak. Rezonlari bor. Qayerda mashina aka bu? Denot. Denot o'ziniki. Xo'p, Lasetti bar qo'yilgan. Sal naqa xafaroq minilgan ekan. Probegi necha? O'z ko'rib beraving endi nima qilasiz. 40 42 milliongacha so'ralgan, o'sha 42 dan tepasiga so'rayverasizlar. Beraveradi. 45 ga 50 deb turibdi-ku endi. 42 savdo bo'libdi. Mashina onalari kelitilgan. Aralari. Mana shunday ekanmi? 50 deyilyapti. 50 necha ekan? 3 kurib yurgan ekan mashina. Xo'p, telefon nomeringizni ayting. 99lik. 99lik. 094. 094. 53. 53. 14. 53 14. Xo'p, buni qaning, variant desa bo'ladimi? Faqat naqdga, 42 so'ragan ham naqdga so'radim. Ha, naqdga so'radim. Shuni tepasi bo'lsa beraverasiz. Ha, shuni tepasi bo'lsa beraverasiz. Bo'ldi, bo'ldi.